Hammaga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva Abzor kanalining qadrli va ashaddiy obunachilari. Sardorjon yangi obunachilardan bo'lsin, qo'zini arzon joydan olaylik degan akalarimiz uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'on saroyiga akalar, xudo xohlasa, yangi obunachimizdan inshaalloh qo'y fermalari yetib keldik. Bugungi video syomkamizda 3 partiya qo'zilar chiqadi akalar, xudo xohlasa. Qo'zini yirik-yirigidan keyin qurbonlikka bo'ladigan yoshga to'lganlaridan, xudo xohlasa. Hozir so'yaman deganlar, marosim o'tkazadiganlardan bor, keyin boqmalardan bor. Akalar, bugun hafta kuniga seshanba, 13 may 2025-yil. Videoni azalab oxirigacha ko'ring. Akalar, bitta-bitta like bosib, kanalga obuna qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Assalomu alaykum. Aka, kanalda mehmonsiz. Hop, bugunga nech partiya endi? Bugunga xudo xohlasa 3 partiya. 3 partiya. Akalar, ko'ringlar, buni soni nechta payda? Beyda soni 10 ta. Soni 10 dona, bir pachka, bir qo'ra. Necha oylik yoshi? 6-7 oylik. 6-7 oylik. Bo'ylari-chi, bo'ylari? Bo'ylari 70 70 70 plusga olishaveradi, ha? Mana akalar, ko'ringlar. Xudo xohlasa, sifati zo'r. Qachon keldi bular? Bular kecha kuni kelgan. Kecha kuni yetib kelgan akalar, xudo xohlasa, yemishlari sinovdan o'tgan mana. Bir hafta garantiya beraveramiz, xudo xohlasa. Ishiga bir haftaga garantiya. Uyaltirmaydi. Xudo xohlasa, uyaltirmaydi. Mana akalar, yemishlari uyaltirmaydi, xudo xohlasa, bir hafta behijolat boqib, sinab ko'raverasizlar. Ko'ringlar qo'ydi sifatini. Dummalari ham o'ziga yarasha, xudo xohlasa. Bitta sarig'idan bor. Qolganlari hammasi qora kashtan akalar, ko'ringlar. Dastiga qayercha? Dastlabki Toshkentgacha. Ya bo'lmadi, bo'lmadi. Samarqandgacha deymiz. O'zbekiston bo'ylab kelishgan holatida. O'zbekiston bo'ylab keladi. Bo'laveradimi? Bo'laveradi. Otangizga rahmat. Mana. Kanalda mehmonsiz bugun. Kanalda mehmonlar. Narxlar xohlasa bir o'zgacha bo'ladi, ha? Ha. Mana akalar, ko'ringlar. Hech kim qo'ymagan narxda chiqadi, xudo xohlasa, hammasi bir qo'ra. Lekin 10 tani olib, masalan, akalar, yemlasalang, pullaringga pul qo'shiladi. Ham qo'ylar mana shu har har nima katta bo'lib ko'zga ko'rinib qoladi. Yemini berib tursalang bo'ldi. Makka arpa yuradi. Yuradi. Yoshiga to'lgan akalar, ko'ringlar, haligi 2 oylik, 3 oylik mayda chuyda qo'zilar emas. O'zi kallalaridan aytib turibdi, qulog'i uzun uzun, xudo xohlasa, sifati zo'r. Narxi nechi pul bu? Narxda gap. Narxi Bir joyga. 3 million 200, Ya, ya, ya. 3 million qo'yishyapti. Yo'q, qo'ya qo'yaveradi. Bir joyga arzon qilib aytingchi. 3 milliondan ketaveradi. 3 milliondan emas. 3 million pastda bitadimi? 3 million pastda telefon qilsa xayr. Ya telefon qilsangiz videoda. Mana 200 mingdan сразу o'tamiz. 2 million 800 ham bor. Nasibasi ham ichida. Dastlabkasi ham. Barakasi bersin akalar. 2 million 800 ming so'mda mana yemishlari o'ta xo'roq. Bu narsalar ko'ringlar. Mana. Mana bu qo'ydi, ko'ringlar. Vitamin ko'r qildirib beramiz, xudo xohlasa. Vitamin ko'rlarni qildirib beramiz. Akalar, vitamin ko'rlari qildirib beriladi. Hamma yo'q ichida. 2 million 800 ming so'mdan pul sanab beraverasizlar. Ko'ringlar, qo'ydi yiriga akalar. Qo'zi bilan qo'zini farqi bor bu narsa. Kelib ko'ra olaman deganlar behijolat ko'raverasizlar, xudo xohlasa, lakasalar tashlab beriladi. Bundan arzonlardan boqaman deganlar ham bundan ham arzoni bor. Bundan ham arzonlari bor, 2 partiya bor. Oxirigacha ko'rib tursangiz akalar, xudo xohlasa, bundan ham arzon chiqadi. Inshaalloh chiroyli chiroyli qilib akalar yoritib beramiz. Akalar, ikkinchi partiyamizga mana undan ham xudo xohlasa qulayroqdan so'ragan akalarimiz uchun sifati zo'r, suyakli, xudo xohlasa, qurbonlikka bo'lmaydi, lekin uzoqroq boqib yuraman degan akalarimizga ichidan mana uzun uzun zotga ham chiqadi, xudo xohlasa. Yemlasang ham akalar, ertaga go'sht ham xudo xohlasa chiroyli chiqadi. Buni soni nechta? Bu soni 15 ta. 15 ta. Hammasi qo'chqor, ha? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor akalar, ko'ringlar qo'zilarni. Bir-biridan go'zal, xudo xohlasa. Bular necha oylik? Bular 4-5 oylik. 4-5 oylik atrofida. Ha, shunaqa. Mana akalar, ko'ringlar. 4-5 oylik atrofida suyaklari ham zo'r, sifat eng birinchi o'rinda akalar, sifati. U xudo xohlasa uni o'stirib hali semirtirib olsa bo'ladi. Mana buni yaltirashini ko'ringlar, sifatini. Toza hisorlarda. Ko'ringlar akalar. Vitamin ko'r bunga ham qildirib beramiz, xudo xohlasa. Vitamin ko'rlarni qildirib beriladi. Ko'ringlar, qo'y sifatini. Ashkashdan bitta ushlang. Mana shuni. Ha, ana shuni. Mana buni ko'ringlar, mana buni. Nima deyapti akalar bu? Sifatini ko'ringlar, xudo xohlasa. Yaltirayapti, qo'yavering. Mana. Bu ham Samarqandgacha, ha? Bu ham Samarqandgacha ketaveradi. Samarqandgacha бесплатно, bitta ichida sariq bor, qolgan hammasi qora kashtan. 15 tani bitta obunachimiz olishda, xudo xohlasa. Mana bir qo'ra olib bosinglar akalar, maza qilasiz. Bitta olasidan bor. Rangi noyobidan. Buni narxi nima deymiz? Оптом ga 15 tani. Yopishtirib aytingchi. Ya 2700 emas. O'tadigan nechi pul? Bir joyga. 50 mingdan o'tib beradi. 50 ming emas, 8 mana 2 million 600 mingdan. Yo, 2 million 600. Ya endi qo'yga qarab bo'lyapti mana, qo'y gap yo'q, sifati zo'r ekan. Endi arzon bo'lsinchi bir boshlanishiga, keyingi safardan bir yo'lga tushiramiz. Obunachi yig'ishga bo'lyapti. Samarqandgacha dastlabkasi bilan bari narsa 2 million 600 ming. Lekin gap teshing, telefon qilsa yana barakasi o'tib berasiz. Xayr bor. Barakasi bersa akalar. 2 million 600 ana qulog'ini ko'ringlar, uzun uzun ekan xohlasa. Dona olaman degan nechi pul? 100 ming 150 ming plyus minusi bor. Bu ham 100 ming 150 ming, ha? Olani nechi pulga beramiz oqni? Ana shu bitta ushlangda. Ana shuni, mana. Ko'ringlar akalar, mana buni nuqta nuqta rangi chiroyli ekan. Qulog'i ham butun ekan, ha? Mana. Xudo xohlasa qo'ydi, suyagi zo'r ekan. Voy jonlar. Ne narxi nechi pul shuni o'zini olaman sizlar bir. Bonus qilingchi. 2 million 600 ga oxir berib beraman. Barakasimiz. Mana obunachilar, sizlarga arzoni kerakmidi? Xudo xohlasa maza qiladiganlar. Ko'ringlar, bir qo'ra olib boqqanga yetmaydi baribir. Bo'yin tagida sirg'alari ham bor ekan. Ko'pi shunaqa ekan. Xullas akalar, telefon qilasiz, inshaalloh telefonda bemalol savdolasha olaverasizlar. Bundan keyingi qanaqalar endi? Bundan keyin o'ta noyoblari bor. Bundan ham arzoni. Bundan ham arzonlari bor. Gap yo'q. Akalar, ketdik endi keyingi partiyaga. Nihoyat akalar, oxirgi partiyamizga puli arzondan boqaman deb kutib turgan hoji tog'a, hoji onalarimizga xudo xohlasa bir qo'ra akalar, 5 ta komplekt. Mana. Sovlig'i ham bor ekan ichida. Ikkita sovlig'i bor. Ikkita sovliq. Mana shu bitta bilan hali yonma-yon sovliq ekan, 3 ta qo'chqor, ha? Uchta qo'chqor. Necha oylik bo'lardi yoshlari? Bular 3,5 4 oylik. 3,5 oylik, 4 oylik. Ha, 3 oylikda o'tgan, ha? 3 oylikda o'tgan. 3 oylikda o'tgan akalar, ko'ringlar, bir qo'ra xudo xohlasa, yebishlari sog'lom, ha? Yebishlarga bir hafta kafolatlar bor xolos. 10 kun. 10 kunga. 10 kundan so'ng borishaveradi. Mana akalar. Yebishlaridan xudo xohlasa muammo yo'q. Junni oldirilmabdi buni. Ha, bunga bittasiga to'kish qoldi, hozir beraveramiz. Oldirib beraveramiz, ha? Akalar, mana to'g'ri qolib, vaqt tig'iz bo'lib qolib, oldirilmagan xudo xohlasa, telefon qilsang oldirib berilaveradi. Mana shunday xudo xohlasa juni olingan holatda yetib boradi. Yetib boradi. Vitamin ko'r qildirib beramiz, xudo xohlasa. Qildirib beriladi. Akalar, vitamin ko'r qildirib beriladi. Quloqlari pashti butun. Ko'ringlar. Hammasi lekin bir qora suyakli xudo xohlasa. Tikka dumba. Buni narxi nechi pul mana? 5 o'n olaman sizdan. Qo'chqor zo'l arab. Ya yopishtirib ayting. Bir joyga. 2 million 100 dan ketib. 2 milliondan pastda bitadimi? Telefon qilsa 2 million o'tib beraman. 2 milliondan telefon qilsa qayerga o'tib berasiz? Barakasi bersin akalar. Mana. Komplekt bo'lsa, sovliqlari minus bo'ladi, qo'chqori plyus bo'ladi, telefon qilsa, agar sovliqni o'zini olaman desa. Mana akalar. Bitta, ikkitani bo'yindagi sirg'asi bor ekan. Ko'ringlar. Xullas akalar, behijolat telefon qilsanglar, xudo xohlasa, xohlasalar mana. Bitta qo'chqor, bitta sovliq olasizlar, xohlasalar. Lekin komplekt olish kerak uni. Puli ham arzon chiqdi. 2 million so'mdan akalar. 2 million so'm. Telefon qilsanglar, xudo xohlasa, xayriga yana o'tib beriladi. Bugunga shular, ha? Bugunga xudo xohlasa mana shu ikki marta. Obunachilar, xudo xohlasa, boshlanishi shular. Yana endi arzon arzonlar chiqaveradi. Arzonlar chiqaveradi. Gap yo'q. Obuna bo'lib, like bosib, kommentariy otangina deb qo'yishni esdan chiqarmaymiz. Akalar, kelasi yangi videolar ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.